8 yıl avval Turkmenistan'ın Toshhovuz viloyatiga kelin bo'lib tushgan xorazmlik Tamara opa Turkmenistan'da yashayotgani uchun har oyiga 50 AQSh dollari miqdorida boj to'lashga majbur bo'lmoqda. Turkmenistan'dagi mavjud qonunchilikka ko'ra mamlakatda yashaydigan har bir chet el fuqarolaridan ana shunday miqdorda boj olinadi. Xorazmlik Tamara opa esa 8 yildan buyon turkman fuqaroligini ola olmay, O'zbekiston fuqaroligicha qolib ketgan. Tamaraning aytishicha, muammo Turkmenistonda faqat oyiga to'lanadigan 50 dollarlik boj bilan bog'liq emas. U yerda chet el fuqarosi bo'lsangiz, ishga ham joylashish qiyin, o'zbekistonliklarga boshqacha munosabat bor deydi u. Tamaraning O'zbekistonda yashaydigan otasi Komiljon aka esa yaqinda qiziga turkman fuqaroligi berilishiga ko'mak so'rab Turkmaniston prezidenti Qurbonquli Berdimuhammadovga xat yozdi. Xorazmdagi Najot inson huquqlari tashkiloti rahbari Hayitboy Yoqubovga murojaat qilib, undan shu xatni Berdimuhammadovga yetkazishga yordam so'radi. Hayitboy Yoqubov bu haqda shularni aytadi. Mening qizim bor Tamara. Shu Turkmanistonda turmushga chiqqan, uning oilasi bor, farzandlari bor. Lekin men ham istamayman shuni. Bir oilasi parakanda bo'lib ketishini. Lekin men ham shularga qarashtiraman. Lekin bu qarashishim mana 10 yil ichida katta bir qiz bo'lishim sababchi bo'ldi. Shuning uchun menga yordam bering. Men hurmatli Berdimuhammedova bir xat yozganman. Shu xatimni siz xalqaro tashkilotlari orqali Berdimuhammedova yetkazsangiz. Shu mening qizim Turkmaniston fuqarosi bo'lishini istar edim degan. Shunga o'xshash xatni O'zbekistonning Xorazm viloyatidan Sonajon Azizova ismli ayol Najot tashkilotiga taqdim qilgan, deydi Hayitboy Yoqubov. Shuningdek, shu xatdan menga xatni O'zbekistondan Xorazm viloyatidan Sonajon degan qizimiz shuni taqdim qilgan. Bu turkman qizimiz endi? Bu o'zbek qizi, lekin Turkmanistonda bo'lgan, uni eri avtomobil harakati avariyasi tufayli halok bo'lgan. Endi bu kishi so'rab turibdilar. Men qo'limda O'zbekistonni vidnashitvasi bor. Hatto meni o'g'limni armiyaga chaqirdilar. Hatto meni saylovlarga taklif qiladilar. Lekin meni o'g'lim hech qayerga chiqib bilmaydi. Bu oddiy uy qamog'ida o'tirgan odamga beriladigan hujjat. O'g'lim o'zi balog'at yoshiga yetdi. Oilamni meni qarashimda yordam berishi kerak. Lekin shu farzandlarim ne bir oliy dargohlarda bilim oldilar, ne bir chetga chiqdilar. Men qachon men o'zim O'zbekiston fuqarosi edim. Bu taqdir ekan men shu Turkmanistondan nega chiqdim. Lekin men katta bir tashkilotlarga, bu ichki ishlar vazirligiga, prezident devonga, boshqa yerlarga xat yozganman. Lekin shu mening xatlarim muhim bir natijasi qolib ketyapti degan narsani aytyaptilar. Najot inson huquqlari tashkiloti rahbari Hayitboy Yoqubov Turkmanistondagi o'zbeklar va ayni paytda O'zbekistondagi turkmanlar o'zlari yashayotgan, farzandlari katta bo'layotgan mamlakat fuqaroligini olish bilan bog'liq mushkulotlar qarshisida qolganliklarini aytadi. Bular bizani Xorazmda yashab turgan, Xiva tumanida, Shovot tumanida, Qo'shko'pir tumanida yashab turgan va boshqa tumanlarda yashab turgan shu mustaqillik bo'lgandan keyin Turkmanistonda qolib ketganlar ham O'zbekistonda qolib ketganlar, qolib ketgan fuqarolar. Bularni shunday izohlashimiz mumkinki, kimdir turkman ayoliga uylangan, qaysi bir turkman ayoli O'zbekiston fuqarosiga shu vaqtda turmushga chiqqan. Ya'ni shunga o'xshash, shunga manzash odamlar chegaraning u tomonida, bu tomonida mustaqillikdan keyin qolib ketganlar. Keyin bu odamlarga ma'lum bir o'zini hayotlaridagi turli voqealar, inson hayotida turli voqealar bo'lib ketadi. Shu odamlar o'z paytida shu qo'lidagi pasportlarni, ya'ni sovet davridagi pasportlarni almashtirmagan. Natijada ular na Turkmaniston fuqarosi, na O'zbekiston fuqarosi bo'lib qolib ketganlar. Bu yillar o'tishi bilan ma'lum bir odamlar qo'liga vid na jitelstvo dedi, ya'ni fuqaroligi bo'lmagan qog'oz, shunaqa qog'oz bor, bu pasportda bo'lishi mumkin. Bu faqat qayerdadir ro'yxatda turishi uchun beriladi. Lekin shunaqa pasportni olmagan odamlar soni ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Men demoqchiman, bu tashovuzda ham Xorazm viloyatida tashkil qiladi shunaqa odamlar. Hayitboy Yoqubovning aytishicha, uning tashkiloti shunga o'xshash 4000 ta holatni o'rganib chiqqan.